biz bilma dilimizni qorasidan sotdik tog'aga. Tog'a oldi. Pavrotinlar yaqib baholasi kuzgi aksiyamizdagi skuterdan oldi tog'a. Bemalol ko'rishlar mumkin qora. Tog'a nasib qilsin. Kutgani tushsin. Sizga sog'lig'ingizga baraka bo'lsin. Rahmat. Savdoingiz bundan ham kuchayib ketsin. Yaxshilikka mening, uzoq yillar mening, uzoq yillar xizmat qilsin tog'a. Zo'ridan oldi. Turishlari zo'r. Nasib qilsin. Ehtiyot bo'lasiz. Sekin topib olaman. Sekin sekin. Tog'a mayli, sog' bo'ling. Ha, tog'a. 600 dollarlik paketimizdan qilib berdik. Tog'a minib ketdi. O'g'illari padarga qilibdi. 4 o'g'il, 4 ta qizi bor ekan. 4 o'g'il padarga qilibdi tog'aga. Mening zo'ridan debdi. 600 dollarlik paketimiz. Skitga, kuzgi skitkadagi modelimizdan. Ketdi. Sog' bo'lasizlar, kela olasizlar. Seven Motors'da mana bunaqa ranglilarimizdan bor. Mana bunaqa 10 kattalarimizdan bor. Bemalol kela olasizlar. Seven Motors eng ishonchli tanlov. Kuzga aksiya ketyapti, birinchi qatorimiz. Kela olasizlar. Telefon raqamlarida yozib qoldiraman. Telegram, WhatsApp aloqaga chiqaringlar bemalol. Skitga qilib beramiz. Kuzgi fason tentlilarimiz bor. 2 g'ildirlikka ham tentlarimiz bor. Kela olasizlar.